Assalomu alaykum. Navbatdagi videomga xush kelibsizlar. Bugun sizlarga Manhattan umuman boshqa bir qismini ko'rsataman. Men bu yerni alohida bir shaharcha degan bo'lardim. Soxadaman. Modalar olami, o'zgacha kiyimlar, haqiqiy amerikaliklarni itlarini sayrga olib yurishi, xitoyliklarni qalbaki qimmatbaho brend tovarlarini qo'lda sotib yurishi va eng dunyodagi o'sha qimmatbaho brend magazinlarini aynan mana shu yerdan faqat uchratish mumkin. Bugun sizlarga soxani chiroyli ko'rinishlaridan va o'zgacha bir tarafidan lavhalar ko'rsataman. Men yolg'iz emasman. Men bilan birga havo sovuq bo'lishiga qaramasdan Yasminka yonimda ozgina injiqlik qilyapti. Endi amallab videoga olaman va sizlarga soxani ko'rsataman. O'zim ham bu yerga bugun birinchi marta kelsam, Amerikada 5 yil yashayotgan bo'lsam, hali hech ham kelmaganman. Bu shaharcha eng mashhur shaharcha hisoblanadi va orzuyim edi kelish va nihoyat Yasminka bilan aylanib keldik. Oldindan eslataman, agar sizlarga video yoqsa, obязательно layk bosinglar. Shuningdek, men uchun har doim qiziq bo'lgan ijobiy fikrlaringizni izohlarda qoldiringlar.
yapıyor ortalığı.